Mustafa ismi sizning otangiz, o'g'lingiz, akangiz, do'stingiz yoki qarindoshingiz ismiga aylanguniga qadar qanday tarixiy yo'lni bosib o'tdi? Mustafa ismi o'zida qanday ma'no va o'tmishni yashiradi? Men Dervishnod, bu esa eshitgingiz keladigan navbatdagi tarix. Mustafa ota islom madaniyati va tarixida alohida o'rin egallaydi. U arabcha istafa fe'lidan kelib chiqqan bo'lib, tanlanmoq, saralab olmoq ma'nolarini anglatadi va tanlangan deb tarjima qilinadi. Musulmon an'anasida Mustafa Muhammad payg'ambarning sharafli va buyuk sifatlaridan biri hisoblanib, uning insonlar orasidagi alohida o'rnini qayd etadi. Shu bois bu ism juda e'zozli bo'lib, ilk o'rta asrlardayoq, ya'ni 7-8 asrlarda arablar orasida shaxsiy ism sifatida qo'llanila boshlagan. Mustafa ismi asta-sekin arab madaniyati va dini bilan birga butun islom olamiga yoyilgan. Usmonli imperiyasida 16-asrdan boshlab Mustafa ismi sultonlar va shahzodalar orasida tez-tez tanlanadigan ismga aylangan. Bu esa unga qo'shimcha obro' baxsh etgan. Arab sharqida bu ismni ilohiyotshunaslar va olimlar tashigan. Markaziy Osiyoda esa Mustafa mintaqaning islomlashtirilish davrida ildiz otgan. Turli hududlarda bu ism ma'naviy baraka ma'nosini anglatgan va islom an'anasi bilan bog'liqlikni ifodalagan. Ayniqsa 20-asrda o'z vatani taqdirini tubdan o'zgartirgan Turkiya Respublikasining asoschisi, islohotchi va buyuk davlat arbobi Mustafa Kamol Otaturkning ismi mashhurdir. Bugungi kunda Mustafa ismi nihoyatda ommalashgan bo'lib qolmoqda. U ayniqsa Turkiya, Misr, Sudan, Iroq, Pokiston va Markaziy Osiyo mamlakatlarida keng tarqalgan. Ayrim davlatlarda, masalan Turkiya va Misrda Mustafa eng ko'p uchraydigan erkaklar ismlari qatoriga kiradi. Shuningdek, Mustafa ismi 2023-yilda O'zbekistonda tug'ilgan chaqaloqlarga eng ko'p qo'yilgan ismlar 10ligiga kirgan. 2023-yilning o'zidayoq 22880 ta chaqaloqqa aynan Mustafa ismi qo'yilgan. Shunday qilib, Mustafa nafaqat shaxsiy ism, balki musulmon xalqlarining diniy tasavvurlari, tarixiy vorisligi va ijtimoiy ideallarini aks ettiruvchi madaniy hodisa hamdir. Tarixning boshqa unutilgan sahifalariga sayohat qilishni istasangiz, Dervishnod sahifasiga obuna bo'ling.